Men og'ir judolikni boshimdan o'tkardim. Bu vahshiylikni, bu vahshiylik menga juda ham yomon ta'sir qildi. Shuning uchun butun ko'nglimdagi gaplarni qog'ozga tushirib, sizlarga o'qib berishga majbur bo'ldim. Buning uchun meni tushunasizlar deb umid qilaman. Aziz yurtdoshlarim, iltimos menga yordam beringlar. Men Navoiy viloyati, Qiziltepa tumani, Bang'ozi mahallasida yashovchi Sattor va Gulruhman. Sizlarga murojaat qilishimning sababi mening 1982-yilda tug'ilgan 39 yoshlik ukamni 65 yoshlik qaynotasi tomonidan kelib vahshiylarcha kechqurun uxlab yotgan joyiga o'ldirib ketilishi sababli murojaat qilyapman. Bu jinoyatga, bu jinoyatning asl sababi, ya'ni sababchisi ukamning xotini. Ukam xotinning fohishalik yo'lga kirganligini isbot dalillar bilan aniqlab, bo'yniga qo'yib, aybini, gunosini bo'yniga qo'yib, qaynotasining uyiga javobini berib yubordi. Va 4 nafar farzandini o'zi bilan birga olib qoldi ukam. Chunki 4 nafar qizini taqdirini bu fohisha ayolga ishonmasligi sababli o'zi bilan birgalikda olib qoldi. Bu narsaga, bunga og'riyatga chidolmagan qaynota aybdor qizni jazolash o'rniga kelib aybsiz kuyovni kechqurun o'z uyidan pichoq olib kelib, o'ldirish maqsadida o'z uyidan pichoq olib kelib, uxlab yotgan joyiga navaralarini, ya'ni ukamning farzandlarining ko'z oldida vahshiylarcha ukamni 4 joyga pichoq urib o'ldirib ketdi. Bu jinoyatning asl sababchisi meni iltimosim, o'sha fohisha ayolga jazo berilishini talab qilaman. Chunki o'sha fohisha ayol tufayli 39 yoshlik navqiron ukam bevaqt o'lim topdi. 65 yoshlik ota qotilga aylandi. Eng achinarlisi, 4 nafar voyaga yetmagan bolalar yetim bo'lib qoldi. Bolalarning taqdiri endi nima bo'ladi? O'z otasini umriga zomin bergan ayol, o'z erini umriga zomin bo'lgan ayolga 4 nafar qiz farzandning tarbiyasini ishonib topshirib bo'ladimi? Ularning kelajagiga kim kafolat beradi? Ularning taqdiri barbod bo'lmaydi deb kim ishonadi? Men respublika prokuraturasidan, viloyat prokuraturasidan va tegishli organlardan ushbu ayolga nisbatan tegishli jazo berishlarini so'rayman. Chunki bu ayol jazo butun insoniyatga ham, butun xalqqa ibrat bo'lishi uchun ham shunaqangi fohisha ayollar ibrat tegishli jazo olishi kerak o'ziga tegishli jazoni. Chunki bu ayol tufayli, yana aytaman, bir oila parokanda bo'lib ketdi. 4 nafar farzand yetim bo'lib qoldi. Sizlarga murojaat qilishimning yana bir sababi ushbu qotillikka, ya'ni ushbu jinoyatga respublika televideniya xodimlari, muxbirlari butunlay boshqacha nazar bilan qarab, yolg'on ma'lumot tarqatdi. Aslida voqea joyiga kelib, biror bir voqeani o'rganmay, voqeaning asl sababini surishtirmay turib, ular muxbirlar televideniyaga bu voqeaning sababini butunlay boshqacha ko'z bo'yamachilik bilan butunlay boshqacha qilib ko'rsatdi. Respublikaga yolg'on ma'lumot tarqatdi. Nima emish, bu ayol butun umr eri tarafidan kaltaklanib, xo'rlanib kelganligi va qaynotaning, ya'ni kelinning otasini kelib kuyovni o'ldirishga majbur bo'lganligini, qayerdagi yana bu mag'ur voqealarni, bu mag'ur buxtonlarni marhum kuyovning nomiga mag'zava ag'darib, uni ruhini chirqiratyapti. Televideniya xodimlaridan iltimosim, talabim, ular bu yolg'on ma'lumotni qayerdan olishdi? Axir birorta muxbir yoki birorta jurnalist voqea joyiga kelib, asl voqeani so'rab surishtirgan emas, qo'ni-qo'shnilardan haqiqatni so'ragan emas. So'ramay turib, respublikaga, televideniyaga chiqib, yolg'on ma'lumot tarqatdi.
Bütün kışlağımız nomidan ushbu fojianing ge asl sababini o'rganib chiqmagan televideniya xodimlariga ushbu qotillik bo'yicha yolg'on ma'lumot tarqatgan muxbirlarga tegishli jazo berishlarini so'rayman. Chunki bu yerda inson huquqlari to'xtalyapti. Marhumning marhumga nisbatan nohaqlik qilingan. Haqiqatni yuzaga chiqarishda biz muxbirlarga, jurnalistlarga ishonsak, lekin ular butun respublikaga yolg'on ma'lumot tarqatsa, biz kimga ishonaylik? İltimos, yordam beringlar. Sizlarga murojaat qilishga majbur bo'ldim.